Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohga hamdlar, payg'ambarimizga Allohning salomlari bo'lsin. Alloh aytadiki, bu bilan Alloh o'z bandalarini qo'rqitur. Alloh tabaraka va taolo bizni biz tez-tez uchratmaydigan narsalar bilan qo'rqitadi. Alloh taolo Bani Isroilga chigirtkalarni, hasharotlarni, qurbaqalarni va qonli suvlarni yubormadimi? Alloh taolo Namrudni yo'q qilib yuborish uchun kichkinagina chivinni yubormadimi? Alloh tabaraka va taolo Ya'juj va Ma'jujni yo'q qilib yuborish uchun kichkina hasharotlarni yubormaydimi? Robbingning askarlarini o'zidan boshqa hech kim bilmas. Va biz ham bugun koronavirus haqida va odamlar undan qanchalik qo'rqayotganlari haqida eshityapmiz. Va bu ularning haqlari. Har bir inson baxtli hayotda yashashni xohlaydi. Har xil azoblarsiz, kasalliklarsiz, qo'rquvlarsiz. Lekin bu bilan birga inson doimo eslab yurish kerak. Bu hayotda u qayg'u, mahzunlik, g'am, mahrumlik, noqislik bilan sinaladi. Xuddi hozir bo'layotganday virus ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan. Juda ham ko'p odamlarning hayotlarini fasod qilgan. Ba'zi davlatlarga kirib bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Yoki undan hech kim chiqa olmaydigan bo'lib qoldi. Yoki shaharlardan chiqish taqiqlandi. Va boshqa choralar ko'rildi. Bularning barchasi nima uchun? Bu kasallikning tarqalishidan qo'rqib. Va u juda ham yengil tarqalyapti. Va men buni odamlarga risolat deb bilaman. Har bir oqil uchun o'zining yo'lini to'g'rilashi uchun va o'zining Alloh jalla va g'ala bilan aloqasini to'g'rilab olish uchun va odamlar bu hayotdan so'ng nima bo'lishi haqida o'ylashlari kerak. Albatta, o'lim haq, o'limdan so'ng esa nima bo'ladi? Yoki jannatga, yoki do'zaxga. Va inson o'zining yo'lini bilgandan so'ng va bu dunyo hayoti tez o'tib ketishini unda biz bir necha yillar yashaymiz xolos. 30 gacha kiramiz. 40, 50, 60, 80, 100, undan keyinchi o'lim. Haqiqiy hayot boshlanadi. Oxirat hayoti. Jannat bog'larida osoyishta hayot yoki jahannam olovida azoblar ichidagi hayot. U qandoq ham yomon joy. Va bu risolat birinchi o'rinda o'zim uchun. Undan keyin esa birodarlarim, opa-singillarim, onalarimiz, otalarimiz, o'g'illarim va qizlarim uchun. Qalbimdan risolatim. Biz Alloh tabaraka va taologa qaytaylik. Va Alloh subhanahu va taologa tavba qilaylik. Bu kabi kasalliklarni, o'limlarni ko'rganimizda eslatma olmaymizmi? Uni ko'radigan kuningizda har bir emizuvchi o'zi emizayotgan narsasini unutar. Har bir homilador homilasini tashlar. Odamlarni mast holda ko'rasan, holbuki ular mast emas, lekin Allohning azobi shiddatli. Bu kun albatta keladi. Alloh tabaraka va taologa qaytaylik. Bizlarning amallarimizni to'g'rilasin. Va men Alloh taolodan sizu bizlarni ushbu va boshqa kasalliklardan uzoqlashtirishini so'rayman. Va biz ushbu hayotda baxtli yashashimizni va oxiratda undan ham baxtli hayotda yashashimizni nasib qilishini Allohdan so'rayman. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن مسلما